Salom obunachilar, bugun sizlar bilan Jahongir. Hop, sizlar bilan sizlarni qalay, tilim aylanmayapti. Anchadan beri o'zi video olmadim. Sizlarga judayam kattakon rahmat. 304 ta bo'ldik. 300 tadan qarang, 4 ta, yana 4 ta qo'shib berdinglar. Bu men uchun judayam nima deydi? Judayam katta omad bo'ldi bu. Shu menimcha 100 mingtagacha yo 200 mingtagacha olib chiqmoqchiman. Shu mana shu obunachilarim har kuni meni ko'radi. Ayniqsa Shahi UZB King ko'rar ekan. Anchadan beri ko'radi meni. Xo'p, sizlar bilan shortslarimni ko'rsatsam, bu bir yillik eng anaqa nima zo'r bo'lgan, aktivi ko'p bo'lgan videoyim. Man birinchi videoyim, birinchi olgan videom. Bugun red o'tkazamizmi? Yigitlaring mana o'lketlaring tiyvatdi, negadir. Sharangizlarni. Gulimam bejiram qamab qo'yibdi, qani boyi. Gulimni qamab qo'yibdi, gulim basharam. Red, red, red. Uydan bo'lish kerak nechtadir. Hammasini yig'yapti basharingga. Qasimni haqillading, bashini buzib qo'yaman. Qaysi bering? Shu paytda nega bo'larkan shu payt? Ha, basharangga qaysi bering? Ay, qulog'im. Bugun red. Hop, короче, shu ovozga ahamiyat bermanglar, shunaqa olganman. Chunki bu 25-avgust 2024-yil olingan birinchi olgan videoyim mana shu bo'ladi. Bu oxirgi olgan videoyim. Xo'p, endi to'g'ri chopganman boshqalardan, lekin bir ikkitalar o'zimniki mana bu. Mana bular. Xo'p, bu atigi 10 tagana like yig'gan, bu esa bitta komment. Bu bo'lsa mana nima? Hali men bilmadim, kim o'zi buni? 5 kun oldin man ekan qarag'ay. Bilmadim. Mana akang qarag'ay Muhammad Sirlimi nima? Men 5 kun oldim. Nima degani? Men o'zim tushunmadim lekin. Men o'zim tushunmadim lekin. 5-oktyabr 2025-yil olingan. Buni ham olaman. Короче, shunaqa video olganman. Bu 6-oktyabr 2025-yil. Xo'p. Yana kontrlar juda ham ko'p menda. 3-noyabr 2025-yilda olingan futboldan bor. Barcha salom obunachilar, bugun sizlar bilan Jahongir. Bugun sizlar bilan futbol o'ynaymiz. 2025. O'ynaymiz futbol. Sizlar gapam bu eski telefondan olyaptim. Bu haliyam o'sha telefon. Bu 5 2 noyabr 2025 bo'lsa, bu 3 3 4 5 yildan beri xizmat qilyapti demayman. O'zi bu meniki emas, dadamniki. 2025. Dadamnikidan. O'ynaymiz futbol. Can't keep it down. Time's running out. Here we go. Come with me now. Stand up and shout. Let 'em all know. We're gonna let 'em all know. O'zbekiston bilan Not anymore. I'm keeping score. Here we go. Stop on the floor. Knock down the door. Let 'em all know. We're gonna let 'em all know. We got the power. We got the power. Let's start a revolution. Stand up all together now. Voice one strong, one fire. It's on. The game will be quite fierce and unpredictable. You never know what will happen today. Futbolchilari. And this is the starting 11 for the first half is underway here. Shu buta. A through ball attempt. Buta shu. Looking for options. Hop, obunachilar, mana ko'rayotgan bo'lsalar, futbol olganman и darvoza eshitmadinglarmi? Komil Qahhorov yangi mashina oldimi? Ya, burnim suqmayapman endi. Mana muxlisimanda. Burnim suqmayapman, muxlisimanda. Eshitmadinglarmi? Nima oldim? 6 kun oldin. Shu bong olgan bo'lsa. Dahshat u. Uxti, salonni. Oldingi mashinasi. Shu manimcha olgan yangi mashina. Heavy shot. And the ball is in the net. Crowd would have gone. Ay, shunaqa. Men olganman 3-noyabrda 17 mart. Barcha salom, obunachilar. Bugun sizlar bilan Counter o'ynaymiz. Anchadan beri video olmay qo'ydim. 17 mart 2025-yil. Turkmaniston. Parla. Parlamasamiz. Assalomu alaykum, barcha salom, obunachilar. Shuni ham kontrol o'ynayapman. Eng mashhur o'yinlarimiz mana shu nima, 17 mart bilan 2025-yil 3-noyabr 2025-yil olingan ekan. Eng Assalomu alaykum, eskisi barcha to'xtanglar, salom, eng obunachilar. eskisi o akanda o'sha bo'lishi mumkin. Eng eskisi mana shu ekan. Hop, endi aktivimizni ko'ramiz a. O'shislar. Oxirgi ko'rinishlar, elektr oxirgi kun 7 kun nima degani? Hop, ko'ramiz. Hop, 9 aprel 2025-yil. Bu nima qilyapti bu? Bu dadam nishonasida bo'lgan narsa bu. Dadam o'zi qo'ygan. Hop, erkaklar 18 24 25 34 35 44 yoshlardagilar ko'rar ekan. Hop, 18 24 12%, 25 34 37%, 35 44 29% odamlar, shunaqa yoshdagi odamni ko'rar ekan. Hop, jinslar: erkak 74%, ayol 25%, o'zbekistonlik 84%, qozog'istonlik 4%, Rossiya 1%. Rossiya 1%. Hop. Endi mana shu aktiv rasm eng katta bo'lgan aktiv tomoshalar. Qaranglar. Shunda 2 milliard necha bu? Oho. O'zi bo'lsa, voy bu. Biz hali 5-10 sog'inib qo'yamiz lekin. O'zim ham bilmayapman 2 milliard necha. 2 milliard 7528 mi? Yo, 7528 mi? Qarcha bilmadim. Hop, bu ham shunaqa. Oxirgi menga qiziq. Chexiya qaysi? Anaqa. Uzr, sal shomlayapman. Chexiya qaysi davlat? Kamin ko'rib olaylik. Chexiya qaysi davlat? O'shanga qiziq qoldim. Yana o'shanga qo'yardim. Hop. Bu bir yil oldin. Ha, bu ikkita akam bu yoqda ochki taqib qo'ygan ikkita akam bu yoqda. Mana bu. Nima? Kostyum shimdek kula rang, odam rang kostyum shimdek ikkita akam. Chi, to'y boya. Kuyov kutib olamiz. И shunaqa gaplar. Uni aktivi o'zbekistonlik faqat 98% ko'rgan ekan. Doja. Bir yil oldin 20 aprel 2025. O'zbekiston erkak. Doja. Bu yoqda boshqa to'y. Eng sara shortslar shu ekan. Hop. Eng sara videolar va streamlarda. Nimani demangiz? Hop, yoshi 18-24, 15% hamma odam, hamma videolarni hisoblab, общий anaqa qilganda 15% ko'rar ekan, 25, 34%, 34 yoshlilar 31%, 35, 44% va yoshlar 24% ko'rar ekan. Mana erkak 68%, ayollik 31%, O'zbekistonlik 90%, Qozog'iston 1%, Rossiya 1%. Yaxshi ekan. Lekin men oxirgi ko'rinishlar, mana shu oxirgi ko'rinishlar tushman tomoshalar. To'rtta barachalar. Короче, men bu videoni juda ham sevib qo'yaman. To'g'ri ko'chirganman, lekin yaxshi video. Men BMW avtomashinasiman. Ha, men tezlik uchun chiqarilganman, lekin bu degani sen meni tez haydab, o'zingni ham boshqalarning hayotini yo'q qil degani emas. Men Mercedes-Benz avtomashinasiman. Menda ko'p prezidentlar yuradi, lekin bu BMW mashinasidan zo'rman degani emas. Yo, bunda men BMWni gapiga yaxshi ko'raman demadim. Messi gapiga yaxshi ko'raman dedim. Messi'ni tashlab qo'ysanglar. Короче, bugungi videomiz tugadi. Barcha-barchaga xayr.